Derazangizni harorat saqlashi oyna qavatlariga ham bog'liqligini bilarmidingiz? Bugun sizga 2 va 3 qavatli stiklopaketlar haqida aytib beraman. Ko'pchilik farqini bilmaydi, lekin sizning to'g'ri tanlovingiz, qulayligingiz, energiya tejamkorligingiz va uzoq muddat xizmat qiladigan derazalaringiz demakdir. 2 qavatli stiklopaket eng ko'p ishlatiladigan variantlardan biri. Qishda iliqlikni, yozda esa issiqlikni kamaytiradi. Narxi o'rtacha, energiya tejamkorligi yaxshi, oddiy uylar va kvartiralar uchun ideal yechim. Lekin katta panorama derazalar yoki ekstremal sovuq hududlar uchun yetarli bo'lmasligi mumkin. 3 qavatli stiklopaket premium variant. Qishda iliqlikni maksimal darajada saqlaydi, yozda esa issiqlikni ichkariga o'tishini kamaytiradi. Energiya tejamkorligi yuqori, ovoz izolyatsiyasi ham a'lo. Katta derazalar, panorama tizimlari yoki sovuq hududlar uchun eng yaxshi tanlov. Agar uyingiz yoki ofisingiz uchun to'g'ri stiklopaket tanlamoqchi bo'lsangiz, biz bilan hoziroq bog'laning. Biz sizga eng a'lo variantlarni tavsiya qilamiz.